Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar. O'rtada ozgina biz tanaffus qildik kontent yuklashda. Mana hozir yana to'g'ridan to'g'ri sizlarga video olyapmiz. Demak, bu biznes sentrni ko'rib turibsizlar. Hammasi oynali. O'zi tonirованный effekti bor oynalarni. O'zi shunaqa zirkalniy sifat, zirkalniy simon, oynasi toshsimon. Shuni biz demak quyoshdan saqlash darajasini oshirish uchun buyurtmachi tomonidan shaffof atermal plyonkani tonirovka qilib berish so'raldi. Mana hozir demak ko'rib turibsizlar ko'rinish darajasi, lekin bu yoq baribir mana toshsimon oynalari, toshsimon sifat. Mana endi bizni betga mana 85% shaffoflikda bo'lgan plyonkani yopishtiryapmiz. Hozir mana защитный himoya qatlamini olib tashlashadi. Mana bu yoqni уже yopishtirdik. Mana tonirovka уже qilinyapti bu yog'i. Endi plyonkani xususiyatlariga keladigan bo'lsak, 85% yorug'lik o'tkazish darajasi bor. Ultra fiolet nurlaridan 99% o'sha o'lchaydigan uskunamizni ko'rsatkichlarga qaraganda va 70% infraqizil nurlardan saqlash darajasiga ega. Ko'rinish darajasi juda yuqori, yaxshi. O'sha mijoz talablariga javob beradi. Mijoz ko'rib o'zi ma'qulladi buni. Endi demak bu toshsimon zavodda chiqarilgan vitraj bilan qo'shilganda yana ham himoya darajasi oshadi. Agar 70 bo'lsa, yana ham 20-25% ga oshadi. Demak shu turdagi shunaqa oynasi ko'p bo'lgan biznes markazlarini biz tavsiya qilamiz. Shunaqa yana ham himoya qilishda. Demak, plyonkamiz Koreya Respublikasi mahsuloti, o'zini sinovdan yaxshi ko'rsatdi. Cortec degan brend. Marhamat, savollaringiz bo'lsa sharhlarda qoldiringlar. Va murojaat qilinglar. Aloqa raqamlarimiz kanalda